Kelyapti mana bu. Ko'lani nima qilasan bir bir? Obunachilarimga podarka qilib yuboraman aka. Hammasinimi? Har biriga bittadan. Har biriga bittadan. Bitta ko'ylak olsa bittadanmi? Ha. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa bugun 1-may. Bugungi skitkamiz ham xudo xolasa tugadi, o'rtoqlar. Sizlarga yana bitta bomba skitka yakshanba kuniga, ya'ni 3-may kuniga 100 ming so'mdan sotgan materiali doim papling bo'ladi. Doykalarimiz 100 ming so'm sotilib turibdi. Rasvetkasi 5-6 xil bo'ladi. Razmerlari 48 dan 54-razmergacha bo'ladi. Buni tikilishiga bitta baho berib qo'yasizlar. 100 ming so'mdan kam sotmagan o'rtoqlar. Shohabzor kanali obunachilar uchun yana bitta bomba skitka bo'ladi. Buni narxi atiga 75 ming so'm, yonida podarkasi bilan. Bitta birlik ko'ylak qo'shib beramiz. Bitta ko'ylak olasiz, bitta birlik ko'ylak qo'shiladi. Faqat bu aksiyamiz faqat shu ko'ylak uchun amal qiladi. Boshqa ko'ylak olganlarga ko'ylak qo'shib berilmaydi, hurmatli o'rtoqlar. Faqatgina bir kun bo'ladi. Faqat yakshanba kuni. Boshqa kunlari kelib ko'ylak qo'shib berasanmi deb meni boshimga ortmanglar o'rtoqlar. Faqat bir kun yakshanba kuni 75 ming so'mdan shu ko'rib turgan ko'ylaklaringizni fasoniga yaxshilab e'tibor beringlar, ranglarini eslab qolinglar. Shu ko'rib turgan ko'ylaklaringizni 75 ming so'mdan xarid qilib qolasizlar. Bitta ko'la podarkasiga. Kunda isig'ida muzdekkina ketadi-yu. Hurmatli o'rtoqlar, manzilimiz Beruniy hafta bozori bo'ladi. Orqa darvozasi sportchi yoqdan kelganda o'ng qo'ldagi mesda. Uje hammaga yod bo'ldi menimcha. U aytish keragi yo'q endi. Hamma bilib bo'ldi. Kelaverasizlar.